Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar, sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, bugun biz Norin avtomashina bozoridan sizlarga Jigulilarimiz va Chotkilardan video syomka qildik. Ko'ringlar, albatta sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Videorolikimiz ma'qul kelsa, bittadan like bosib, kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Ha, aytgancha sizlardan bitta narsani qattiq iltimos qilib qolgan bo'lardim. Shu egalariga telefon qilishdan oldin bir O'zbekiston vaqtiga qarab, bir soatga qarab telefon qilsanglar juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Juda ko'pchilik shu kechasi bezovta qilishyapti ekan, shunga sizlardan qattiq iltimos qilib qolardim. Telefon qilishdan oldin albatta soatga qarab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videoroliklarimizni boshlaymiz. Do'stlar, mana sizlar uchun Jiguli avtomashinamizni mana ideal holatlardan ko'rsatib o'tamiz. Bitta mana ko'rib turibsiz, sariq rangdagisi, narigisi mana cho'ku rangdagi ekan. Hozir ikkalasini ham holati bilan tanishib chiqamiz. Mana sarg'idan boshlaylikchaki, yili 87. 7-chi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bitta holat bilan tanishib chiqaylik. Ha? Xo'sh. Balonlarimiz o'rta holatda ekan. Mana diskalarimiz ham chiroylisidan qo'yib qo'yishdi. Kraskanim chotki qo'yishdi mana. Salon holatlarimiz, apshipkalarimiz, mana chexollarimiz ham yaxshi. Xo'p. Lelolin ko'rik tashlangan. Bu audio sistemamiz ham zo'ridan ekan. Torpedalarimiz zo'r mana. Xo'sh, kolonkalarimiz bor ekan do'stlar. Orqaga mana chiroyli. Xo'p. Pardalargacha qo'yib qo'yishgan. Mana orqasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana zapaskalarimiz ham bor ekan do'stlar. Mana gazimiz 65-lariga o'xshab turibdi. Xo'sh, yaxshi avtomashinamiz mana orqa tomonda umumiy ko'rinishini ko'ringlar mana. Vashi chotki. Bitta motor holatini ham ko'rib qo'yaylikchi. O, aka, buni motorda rasxodlar yo'qmi? Motor yaqinda qilingan. O, mana birkalari ham turibdi ekan, yaqinda qilingan. Korobkacha, korobkasichi. Korobka zadnimasida zo'r. Xadoylarimizchi. Xadoylar ham zo'r. Bo'ldi gap yo'q. Mashinamizning holati vashi zo'r haqiqatdan. Xullas, motor holatlarida kamchiliklari yo'q, ha? Bo'ldi, bitta bekitib ko'raylikcha. Endi buni kelichi puli qancha buni? 30 million kami bor. Kam bor. Qancha qilib beramiz aka buni? Endi kelishtirib beramiz naqdga. 25 tepasida bitadimi? Yo, endi naqd pul jazmani xaridori bo'lsak, qapda ekanmiz. Kelishamiz, ha? 20 ni past, 25 tepasida. Endi kelishib qolamiz. Naqd bo'lsa. Mabodo aka, qarang bir 15 million puli bo'lsa. Bo'lmaydimi? Yo'q. Faqat naqdga sotamizmi? Bo'ldi, faqat naqdga. Xo'p, ma'qul kelsa qaysi nomerlarga telefon qilsin? 99 lik. 005. 27. 27. 47. 47. Buni dokumentlaridan muammo bo'lmaydimi? Yo'q. Generalni bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi. Gazimiz 65 talimi? 80 talimi. Yo'q, 80 talidi. Temirni ko'rdim. 80 tali ekan gazlari, xadoylarimiz ham, motor holatlarimiz ham hamma yog'i. Uni o'ylang tagidan. Yaxshi holatda mana bitta tagidan ham bitta mana. Mana avtomashinamiz taglarini ham bitta ko'rsatib qo'ymasizlar. Mana xadoylarni ham mana yangi qilib qo'yishibdi. Ko'ringlar do'stlar, vashi mashinamiz ideal holatda. Ma'qul kelsa, ashy ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Qolgan kamkuslarni egalari bilan kelishib, mana avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Rangi ham juda ham chiroyli chiqdi, kraskalari ham. Mana bakovlar ham yonadi, favoritliklari. Yo'q, qarab turing. Bitta ko'rsatib qo'yingchi. O, mana gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Pulti ham bor. Mejigarmi? Mejigar pultlarigacha bor ekan. Do'stlar, ko'ringlar, ma'qul kelsa, egalariga aloqa chiqasizlar. Bunisi ham sizlanida? Bunisi yili necha edi? 86. Ukasi bu. Ha, ukasi. Aka ukam bular. Ha, bu 87, bu 86. Ha, 86 ekan. Qarang, buni motor holatlari qanaqa bunisi? Motor ham yaxshi. Buni ham motorlari yaxshimi? Xo'p, mana gazlargacha o'rnatib qo'yishgan ekan, akkumulyatorlarimiz holati. Xo'p, mana. Ashi, chotki, gap yo'q. Motor holatlarimiz ham yaxshi. Mana saka diskalargacha qo'yib qo'yishgan. Balon holatimiz o'rta holatda ekan. Mana kraskalarini ham ko'ringlar, ashi chotki chiqqan ekan. Mana. O, gap yo'q lekin. Mana umumiy ko'rinishini bitta ko'rsatayman, mana bu tomondan.
Şimdi o salon halatları niye bir de kurup böylekçi yaptı maşinamızı. Hoş, hani gelsin diyeyim kuruylekçi. Oho, kuruyla dostlar vahşi. Salon vahşi dahşat bana, kuruyla. Gepi oluyor ki, enkelerimiz çoğut ki kuştu. Oy, mavşi maladeyiz. Oh, signal var öyle. Gepi o, tındırış bile ki. Oh, avdi sistemelerimiz. Lilo lilladem zorlardan, çikolların vahşi. Şikarın isteden ekin dostlar, bana kuruyla başlı avtomaşinamızı holattı, gel holattı, mazakın bana degen kıpoştı. Hop, işlem şunka bugün ekin, gap yol ekin bana. Kalonkalarımızdan pioner kalonkalar kıpoştı. Vahşi, gap yok. Aka bunge gaz oyna gene bunge hem? Hop, gazımız 80 TL'lik. Zapaskalarımızdan borakan. O çiğden ama açar şekilde ha özü. Yapıyor, kinopelar geçe o poşte. Vahşi malıydı, salon vahşi çocuk yapıp poşte lekin ha. Yapıyor, şunki hem bu gamı değil mi? Yap, onun şunki bu. Onun şunki bu gana? Hmm, yapıyor, hafta maşinamızı eke bunu, ülkesine indi pulu kança bunu? Büyüm 30 milyon ki hem var ya. Büyüm 30 milyon ki hem var. Ha, kilişemiz, kiliştir verelim, o zor olsun. Kança kıpıramız bunusu ne? Bunusu bu, akasından göre bu sal düzgürop Porsche yaptırdı. Ha, salondan salonga 4 milyon pul ketgan. Salonda o'ziga 4 milyon pul ketgan. Buni qancha qilib beramiz aka bunisini? A, kelishtirib beramiz. 25 ta kelishamizmi pastda? Kelishamiz. Kelishamiz ha? Kelishamiz. Bo'ldi. Bu telefon nomerini beringchi. 99 lik. 99 lik. 005. 2747. 2747. Bo'ldi dostlar, ko'ringlar ma'qul kelsa shu nomerlarga aloqaga chiqib, qolgan kam ko'slarini mana egalari bilan kelishib, avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Vashshi, mana motorlari ham ideal holatda. Mana ko'rib turibsizlar. Kamchiligi yo'q deyapti avtomashinamizni, mana kapotlarigacha mana bunday materiallargacha tortib qo'yishgan. Gap yo'q. Avtomashinamizni holati vashshi zo'r. 85-yilda ishlab chiqarilgan Jiguli avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu ham chiroyli qilib akalarimiz bozorga olib chiqishibdi. Hozir holati bilan tanishib chiqamiz. Birinchi o'rinda mana chiroyli saka diskalar. 14 maka bu diskasi. 14 ha? Hop, balonimiz mana holati ko'rib turibsizlar. Mana shu holatda balonimiz. Motor holatlarimiz aka. Hop, mana motor holatlarini ko'ringlar aka. Buni kamchiligi bormi aka motorda? Motor yakında kılıngan. Hop, gazlar o'rnagan ekan. Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Korobkalarimiz ham yaxshimi aka? Korobkamiz zo'r ekan. Aybi yo'q ha. O, benzinga ham yurar ekan. Benzinga, gazga yuraveradi avtomashinamiz. Yaxshi, bitta salon holatlarini ko'rib qo'yalik hozir. Mana, salon holatlarimiz. Apshikalarimiz yaxshi, lilo-lilalar bo'lgan ekan. Xo'p, rulda mana pultlarimiz ham bor ekan. Magnitofonimiz pulti mana, juda ham chiroyli. Soatlarimiz ishlab turibdi. Voh, mana qaranglar. Mana shundan nechta kerak? Ko'ringlar, gap yo'q. Voh, 50 ham bor ekan. 50, 100. Kerak, solaverasizlar mana. Xo'p, mana dinkalarimiz ham 07-niki qo'yilgan shiklar aka. 07'nin stilinleri koyulgan. Kalonkalarımız hem kanaka pioner pioner pioner. Çünkü bu magana. O arka balonumuz bana görüp durursa arka balonumuz diskelerimiz. Aç bir de arkasını açıp böyle ki. O bana arkası 80 TL maki gelsin. 80 TL gelsin. 65 TL. Ya 65 TL ya bu. O zapaska yok aken ha. Zapaskalarımız yok. Yaxşı. Hop, gülüş ütürlerimiz. Sen bu aşı. Çok iyi. Hop, aga yine bunu pulu kaç ya? 26 milyon değil. 26 milyon? Kim var? Kaç çıkı veriyoruz aga? 23 ke veriyoruz. 23 ke? Veriyoruz. Naksana gengi. Mobile pulu etmiyor kasa çeke. 15 milyon pulu var. Kogane 3 oza, 1 ay, 2 ay. Parent ki olmuyor mu? Fakat nakti ama. Aha, bol dakmitler bu. Uzun zaman izle. General ne yapar mı ne bulur adam? Bulur adam. Hop, makul kişi kaç numaralı ge telefon kılsa ki? 91 lik. 606. 51 50. 51 50. Bu oldu. Bu kaydı maaş nasıl dediniz?
Anjonniki. Anjonni marhamatini bu avtomashinasiga ko'ringlar. Agarda ma'qul kelsa, mana egalariga aloqaga chiqib, qolgan kamchalasini egalari bilan kelishib, mana avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Xadoylar ham yaxshimi aka? Xadoylar ham qilingan-a? Bo'ldi. Xullas, avtomashinamizni holati ideal holatda ekan. Ma'qul kelsa, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, shu avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin, do'stlar. Do'stlar, mana sizlarga Jiguli'mizni mana mers qilib chiqqan akamizni avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. Ko'ringlar-chi, vashe ideal holatda ekan. Mana bitta motor holatlaridan boshlaylik. Motorni ham boshqa motor qo'yishgan ekan. Piora motor qo'yganman desa, mana ko'rib turganingizdek, ko'rinchi paklayni mana gazlargacha qo'yib qo'yishibdi. Tormozlar Lacetti'lik qo'yilgan. Gap yo'q, vashe mashinamizni cho'tki qilib olib chiqishibdi. Mana motor holatlari kamchiliklar yo'q. Mana kapotlari ham shu Mercedes'ini qo'ygansiz. Mana ko'rib turibsiz do'stlar, haligilari ham Mercedes'ga qo'yilgan. Diskalarimiz ham necha aka bu? 15. Mana diskalari ko'rib turibsizlar, baraban ham o'sha Lacetti'ni haligilardan qo'yilgan ekan. Stupitsiya kolodka, gap yo'q. Vaqtincha avtomashinamiz cho'tki qilib olib chiqishibdi. Hozir narxlarini ham bilamiz. Knopkalargacha qo'yib qo'yishibdi. Gap yo'q. Mana ishlarini ko'ringlar-chi. Vashe avtomashinamizni ishlari ham mers qilib tashlashdi akam. Sidinalar ham mersniki ekan, ha? Mana rullarimiz gidrolik ekan. Pultlarimiz bor, mejigar, ha? Vashe shunka bo'lgan. Polni. Mana bitta orqasini ham ko'rsataylik. Obshipkalarimiz, lululing ko'riklarimiz, mana pastda chiroqlarimizgacha bor. Sidinkalarimiz ham yumshoq, mana. Kolonkalarimiz ham Kenworth, slitlarimizgacha bor. Vashe mashinamiz orqasi mana ko'rib turibsizlar. Avtomashinamiz gap yo'q. Xo'p, gazimiz. Temir, ha? Temir 80 talik. Zapaskalarimiz hamma yog'i bor aka. Xo'p, mana bitta umumiy ko'rinishini ko'rsatib qo'ydik. Mana umumiy ko'rinishi. Gap yo'q. Avtomashinamiz holati vashe cho'tki. Aka, endi buni puli qancha? Pulini endi 3300 deyapti. 3300 kami bor. Buni bozor qilish demak ki buni 30 million. 30 millionga bermadingiz. 30 milliondan o'tsa beramizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Nexiaga alishtirmadim. Nexiaga? Alishtirmadingiz. Bartarga ham kelishaveramizmi? Devolarga bartar qilaveramiz. Bo'ldi. Ma'qul kelsa qaysi nomerlarga telefon qilasan aka? 99lik. 631. 53. 53 raqamiga mana do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kam ko'zlarni mana egalari bilan kelishib, mana avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Avtomashinamiz xullas ideal holatda, juda ham chiroyli qilib mana bozorga tayyorlab. Kaltalari yo'q. Bo'ldi. Kraskalari ham radnoymi? Kraskalar ham radniy ekan do'stlar, ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa egalariga aloqaga chiqib olasizlar. Mana avtomashinamiz ideal holatda, ichlari polni mers ekan ta, ichi tashqari Jiguli, ichkari mers ekan. Gap yo'q. Turgan avtomashinamiz 84-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozir holat bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Buni juda ham chiroyli qilib bozorga tayyorlab olib chiqishibdi. Mana balon holatlarimiz ko'rib turibsizlar, o'rta holatda. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yishdi. Motor holatlarimiz mana ko'rib qo'yamiz. Motor holatlarimizda rasxod yo'qmi aka buni? Kamchiligi yo'qmi? Xo'p, mana gazlarimiz o'rnagan. Akkumulyatorimiz ham yaxshimi? Zadnemoslarimizchi? Korobka zadnemos. Yaqinda tayyorlangan, bekamiz bo'ldi. Bo'ldi. Kamchiligi yo'q-a motor holatlarida. Bo'ldi, xo'p, obshipkalarimiz, chexollarimizni ko'ringlar. Vashe, chexollar ham zo'ridan ekan, ko'ringlar-chi. Xo'p, audio sistemamiz, Pioneer anaqalarimiz bor, kolonkalarimiz Kenworth ekan. Xo'p, Lilo'ning ko'riklar tashlangan avtomashinamiz. Gazi qanaqa aka buni? Kaprommi? Mana kolonkalari. Bitta ko'rsatib qo'yaylik-chi, mana shuni bagajini oching. Bilo'chingmi? Ota ekan-a. Xo'p, kapro nechtalik? 13 talik. 80 talik kapro. Zapaskalarimiz yo'qmi? Zapaskalarimiz yo'q ekan, o'zimiz qo'yib olamiz ekan. Xo'p, yaxshi. Buni puli qancha? 25 million. Kami bor. Qancha qilib beramiz buni?
Kesin telefon kılıçsın. Telefon kılıçsın bir dakika belirler. Kulağa kılıp. Hence var? 20 milyon atrafında biterdi mi? 22 milyon atrafında biterdi ha. 20 milyon ile 22 milyon atrafında biterdi. Orası da biterdi. Biterdi tamam. Bunun varyantı kaç? Babada 10 milyon pulu bulsa. Varyant güzel, imkan yok o. Nakkısı da mı? Zorlu gücü söz tuttum ha. Zorlu gücü alıp çıkışıptı. Görülerce eğer de... Makul kesin kaç numara telefon kılıçsın? 94'lik. 94'lik. 508. 508. 81-38. 81-38. Bu kaydı maşinası? Şeydeki mi? Yok. Gözallık. Gözallık. Denkmitler için. Yine aynı buladım. Lipöten mi görüyorum? Bol orada. Boldu dostlar. Aferin tam nereye? Aferin olsun. Boldu. Dostlar kuruyla eğer de makul kese bana ilgilerle alakaya çıkıp o gün kamp köslerini bana ilgilerle kilişip bana aftı maşinamızı kartıp olsun gözünüz mümkün bana. 8 milyon sonra satılırdı. Hürmetli tomoshabinlar, 85-yilda yılda ishlab chiqarilgan mana Juli avtomashinamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Polati bilan tanishgan kraskasi bo'lganmi? Polni bo'lgan, ha? Bo'ldi. Kraskalari polni bo'lgan ekan, mana shu tomondan boshlaylik-chi. Aka o'tolay. Xo'sh, balon holatimiz qanaqa? Balonimiz o'rta holatda ekan, ha? Bitta motorni ochib qo'ying, mana shu bitta motorni ham ko'raylik-chi. Mana motor holatlarimiz 011 motorimiz, gazlarimiz o'rnagan, akkumulyatorimiz yaxshimi? Ertama yurgizyaptimi? Hadoy korobkalarimiz ham yaxshimi? Hadoylar ham yaxshimi? Qilingan, bo'ldi. Qancha bo'ldi qilinganiga? Qilib o'ynagan chiqibdi. Shartdan. Bo'ldi. Yaxshi. Xo'p, bitta salonni ham ko'rib qo'yaylikchi. Salon holatlarimiz, mana apshipkalarimiz. Hop, mana salon holatimiz, torpedalarimiz, audio sistemalarimiz ishlaydi, magnitofonlari. Chiqullarimiz mana mana shu tarzda, lilolin ko'rik bo'lgan. O'ka qimaslashkira, shuni yopib qo'llangmi? Mana. Avtomashinamiz, kolonkalari ham bor ekan, ha? Yaxshi, gazi nechtalik? 80 talik gazimiz, zapaskalarimiz bor, kulchilarimiz ham bormi? Demokrat kulchilarimiz bor ekan, ha? Yaxshi. Bunu şimdi pulu kaç ya? 18 milyon kelişemiyor. 18 milyon kamı var. Kaç ya kıveriyemiz buna ki? Bazar kılsın buna. Yani, yani bazar bombede verir bu. Kelişler, kelişemiz. Kelişemiz? Kaç ya bir? Öntür atrafta bir tane mi? Yok. Öntürden tipe de mi? 16 milyon kuruyor ya, izden etmiyorsun benim oğlu. Ya, nafsana gün ya bir? 15'e birer mi? Nafsana. Nafsana gün. Birerimiz 15'e. Hop, ajdana gachi. Ajdanaga ham kelishib olamizmi? Ajdanaga endi 1 million 2 million bo'lsa, mayli, endi 10 million puli bor, naq. Qolganini uzoq 1 oy yoki 2 oy ichida qilib beraman desa, kelishib olamizmi? Bo'ldi. Ma'qul kelsa, qaysi nomerga telefon qilasiz? 94-lik. 94-lik. 152. 152. 56-70. 56. 70. 70. Buni dokumentlardan muammo bo'lmaydimi? Muammo o'zimni nomidan. Generalni aformlayna bo'laveradi. Bo'laveradi. Dokumentlar joyida. Xo'p, yaxshi. Avtomashinamizda kamchiligi yo'q, aka. Yo'q. Tekshirib bemalol olaveramiz, ha? Bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar, ma'qul kelsa mana egalariga aloqaga chiqib, qolgan kam chalalarni mana egalari bilan telefon orqali kelishib, mana avtomashinamizni xaritib olishingiz mumkin. Qaydi mashinasi bu? 3-chi. 3-chi ekan. Namanganda 3-chidan ekan. Ko'ringlar, ma'qul kelsa egalariga aloqaga chiqib olasiz.